ishi yurishmayotgan, farzandsizlikdan qiynalayotgan, farzandlarini beodobligidan, itoatsizligidan ranjiyotgan, ayolini bo'ysunmayotganligidan mahzun bo'layotgan, g'amga, qayg'uga, alamga botib qolgan ey aziz birodarim, alaykum bil istig'far. O'zingizlarga istig'forni lozim tutinglar. Ya'ni astag'firulloh va atubu ilayh. Barcha dunyo va oxiratdagi barcha qiyinchiliklar, mushkulotlarning kaliti yechimi shu bo'ladi. Shu istig'for bo'ladi. Istig'for etsak ishimiz yurishadi. Istig'for etsak farzandli bo'lamiz. Istig'for etsak farzandlarimiz bizga itoatda, ayolimiz bizga itoatda bo'ladi. G'amandohlar bizdan ketadi. Robbimizning rahmati, mag'firati, fayzi, barakasi bo'ladi. Shunday ekan, kunimizni istig'forsiz, Allohning zikrisiz o'tkazmaylik.